Assalamu alaykum sevimli azizlar. Bugün biz dunyodagi mashhur jamoatlarning farzand tarbiyasi nomli kitobniki 4-bob Yahudiylarning danglik jamoati Rothschild jamoatining davomini o'qishni boshlaymiz. Keyingi kunlarda uchurning muhimligiga bo'lgan tunish uning 5 o'g'lining dunyoviy bankirlarga aylanishida hal qilg'uch rol o'ynagan. Rothschild jamoati Angliya bilan Fransiya kesishadigan Dover bo'g'izida bir qancha katerning to'xtatib qo'yilgan bo'lib, ular aşu kater orqali birinchi darajalik maxfiy apparatni yetkazish orqali mo'l javobga erishgan. Bugungi jamiyatda mayli qanchalik rang berilgan muhim axborot uchuri bo'lsin, ziyoda ko'ptirib aytgandek hissiyatda bo'lmaymiz. Chunki vaqt pulga tang bo'lganidek, uchurmi pulga tang bo'ladi. Bo'libmi, pay bozorida bir qadam burun egilangan uchur bir odamni ko'zini yumib ochqicha g'oyat zo'r boylikqa erishtirdi. Aksicha vaqt o'tgan uchurlar bir odamni bir damdala qaqsanam qilib qo'ydi. 250 yil ilgirla Rothschild jamoati uchur pul demakdir degan haqiqatni to'nib yetgan. Shunaq bo'lg'achqa ular uchurlarni analiz qilish iqtidori bilan ko'zi ko'ringan. Rothschild jamoatining 5 o'g'li Yevropadagi 5 bankini boshqarish orqali oqima-oqa chegara halqib uchur, axborot yiqqan hamda g'oyat zo'r uchur turi barpo qilib, pul almashtirish uchurining dal bo'lishiga kafolatlik qilgan. Pul muomala sohasida uchurlarning dal vaqtida bo'lishi bekli muhim. Chunki urush portlab qolsa, qarzga berilgan pullarni qaytarib kelish intayin qiyinga to'xtaydi. Shuning uchun urush xatiri yetib kelgan hamon barcha axborot kuchini safarbar qilib, urush portlash mumkinchiligini to'liq analiz qilish zarur. Uzoq tarixdan buyon uchur pul demakdir degan uqum Yahudiylar jamiyatida yiziqsiz belgilamaga aylangan. Rothschild jamoati analiz qilish orqali Angliya hukumatidan xili burunla Napoleonning Waterloo jangida mag'lub bo'lganligiga hukm qilgan. Ular oldin ko'ralaydigan uchur analiz iqtidori orqali Angliya pay bozoriga mablag' silib, g'oyat zo'r boylikqa erishgan. Hamda balkim aramizda shu paycheklar bilan paychek emas demaslangan har xil döz, pul, ilm berimlarini qilganlar bo'lishi mumkin. Masalan, shu bankadagi har qaysi pullar orasidagi pul almashtirish. Masalan, dollar sotadiganlar bor. Masalan, bugun 1 dollar 18-20 ga chiqadigan bo'lsa, masalan, odatda har oyda bir qaytim Turkiya Markaz bankasi foiz ochiqlaydigan, masalan, ya'ni o'simni e'lon qilgan u vaqtlar bo'ldi. O'sha chaqda hammadan televizor qarab o'tirdi, masalan, qanday bo'ladi, tushamdi, chiqamdi, o'sim chiqsa qanday bo'ladi, tushsa qanday bo'ladi degandekchi. Masalan, mushu uchurlarning oldin to'g'ri faraz qilina olishi kishilarni g'oyat zo'r maqtardi. Masalan, yoki dollar sotadi yoki dollar oladi degandekchi. Uchur deganda, masalan, ko'z oldimizda hozir shuni xayol qilsak bo'ldi. Her qitimliq shu nima Turkiyada har qitimliq shu Markaz bankisiniki o'sim nisbatini e'lon qilishimi dollarninki qur bahosiga alohida ta'sir ko'rsatdi. Uningdan boshqa pandemiyaning dastlabki vaqtlari, ya'ni 2019-yil 12-oyda bayqalib, bu 2020-yil 3-oyning boshlarida, masalan, Turkiyada tunji bayqaldi degan vaqtda 2020-yil 3-oychu. Shu vaqtdan keyingi taxminan 2-3 oy mezgillarda uyning bahasi tushib ketdi, mashinalar tushib ketdi. Undan keyin masalan uyda eshikni taqab qo'yib o'tirgan mezgillarda bir narsalarda bir tushish bo'ldi. Undan keyin qaytadan qanqib ilgirlash. Masalan, hozir uyning bahasi 2020-yil 3-oydagi baho bilan hozirgi bahoni xiyol qilib beqinglar. Undan boshqa shu uy mulk sohasidagilarni misol olgan bo'lsak, uy mulk sohasidagilar davlatning uy mulk siyosatlaridagi uchurlarni agar oldin egallay olsa. Bir misal alayım işede. Toki'nin uyları var Türkiye'de. Yani bu nimetsi Türkiye'nin özneki devlet tarafından silindiğin uylar dep düşünelim topumuzda. Hem mi yerden bağımız mı? Mesela bu yıl mançilik derecede devletin uyları silindi. Mesela nazarlıkça bu fakat sitlip verildiğin kıygan. Aldan kıytamkı bir bu ayaktaki uqtirishlarni ko'rsam, bundan keyin azan ijarlik uy shakldagi mushu xil narsalar setilish kerak, mushu xil narsalar selinish kerak degan planlarni qo'yilibdi. Buning qanchalik ijro bo'lib, qanchalik qanday bo'ladi hozir uni biz bilmaymiz, ammo buni eng usti yuqori joylardagi analizchilar, uy mulk sohasidagi analizchilar, undan keyin uchurga burun erisha oladiganlar to'g'ri faraz qila oladi va bundan keyingi uy mulkning bahosi tushamdi, chiqamdi bila oladi. Uyning bahası o'rlaydi degan xabarni topgan ekan. Masalan, uy mulki beriladigan qarzning
өсім nisbati tushidi, uy ilinglar deb davlat uy ilishga rag'batlantiradigan yangi bir siyosatni o'ttirib qo'ydi deydigan bir uchurni oldin egallab olsa, darrov uy soladigan uychilar uyga tutish qiladi, soladi, jiddiy bozorni nim qildi masalan. Bu uchur aniqlangan vaqtning o'zida qanday bo'ldi? Xalqlar voy, mavu o'sim chipdi, o'sim olmaydi ekan, evalay, puling mında bo'lib ketadi, meling olsun deydigan bir gap bor Turkiyada. Bu shunday bo'lib qanday bo'ldi degan vaqtda oldin buni faraz qilib olganlar, masalan, mushu 1-2 yildan amlakchilik deymiz, uy mulk vositchilik shirkatini qilganlar naytishaq pul topdi. Bu yerda uchur degan mushta narsa. Bir narsaning oldin qanday bo'lganligi, nega bordiganligi degandek. Buni mavi bankada şu döviz ilim setim deymiz pullarni, mesela gümüş, altın, dollar, fon sterling, TL, euro arasında pul almashtırıp pul topadiganlar bo'lib qolib qolsa, bu xil uchurlar mesela siyosiy ta'sir ko'rsatdi, Ukraina urushimjiq ta'sir ko'rsatdi. Onundaki har qaysi davlatlarning orasidagi siyosiy pozitsiyalar bunga ta'sir ko'rsatdi. Mush narsalarning hammasi uchur demakchi. Namrat pul almashtırğıç savdogar jamoatdan bir sakrabla dunyodagi mashhur jamoatga aylanish. Mayer Rothschild 5 o'g'il va 11 qiz farzandlik bo'lgan. Ammo uningdan 5 o'g'il va 5 qizlar yot qolgan bo'lib, Mayer Rothschild muvaffaqiyat qozongandan keyin Yahudiylar to'plashib o'ltiraqlashgan rayonda turgan hamda darvozasiga Rothschild degan taxtini isib qo'ygan. Rothschild qizil ranglik Rose bilan qalqon Schlitt din birken söz bulup, bu Rothschild'in ibaret ilgir familiyasi yo'q Yahudi jamoatining oxiri familiyaga ega bo'lganligini ko'rsatdi. Rothschild jamoatining bir namrat pul almashtirish savdogaridan bir saklabda dunyoviy pul muomala magnati bo'lishidagi asosli sabab ularning farzandlariga rostchilik yadro qilingan iqtisodiy tarbiyasidan bo'lgan. Balla kichikdan boshlablar dadasi savdo qilish yo'llarini o'rganish, dadasidan savdo qilish yo'llarini o'rganish orqali iqtisodiy kallasini chiniqtirgan hamda ro'shan iqtisod qarshini turg'izgan. Necha ming yillik mushkul tarixiy kechmishlarni beshidan o'tkazgan Yahudiylarga nisbatan aytganda, ular ijtimoiy siyosiy faoliyatlarga qatnashmagan. Shunga ular pul orqali o'zlarini qutqizishni eng oxirgi hayotlik nishoni qilgan. Shu sababdan Yahudiylarning pulga aqliy va real pozitsiyasi intayin ro'shan ko'rinib turdi. Mayer Rothschildning ishlari asosida bankirlik kasbiga qarab taraqqiy qilgan vaqtda u o'g'illariga jamoat korxonasi ittifoqi qurish taklifini bergan. Ular kichikdan boshlabla dadasining komandirovkaga avatishiga bo'ysungan, hatto vakolatan hisob xotirlashga boshlagan. Mayer Rothschild 48 yoshga kirganda 3 o'g'li jamoat korxonasini boshqarishga umumyuzlik qatnashgan. Hatto ular murakkab bo'lgan yuqori o'sim kasbining qurilmasini pishiq egallagan. Pul muomala magnati bo'lishni o'ylagan Mayer Rothschild farzandlarini tarbiyalashda qattiq qo'l bo'lib qolmasdan, balki yana qattiq yuqori talab qo'ygan. Faqat dadasining ishonchisiga erisha olgan o'g'illarla korxona boshqarishga qatnasha oladigan bo'lg'achqa, pul almashtirish kasbining negizli xarakteridan olganda, Mayer Rothschild g'oyat zo'r mablag'ni xohlagancha har qanday bir odamning boshqarishiga yengillik bilan berishga bo'lmaydi. Shu chog'dan boshlab Rothschild jamoati kasbni o'g'illarga o'tinib berish an'anasini shakllantirgan hamda bugunga qadar davomlashtirib kelgan. Shundaq deyishga bo'ladiki, Rothschild jamoatining qiz, ayol va kuyovlari jamoat korxonasini boshqarishga qatnashtirilmagan. Rothschild jamoatining pul muomala magnatlik salohiyati bilan uzundan buyon dunyo pul muomala sohasida muhim harakatlanuvchi kuch bo'la olishi jamoat orasidagi uyushishdan bo'lgan. Bugunga qadar Rothschild jamoatining savoqi yanada birlashtirilgan 5 o'qiya bo'lib, bu 5 o'qiya ayrim-ayrim uning 5 o'g'liga vakillik qiladi. Mushu yerda shuna bir narsani degim kelib qoldi. Islomga qarshi to'g'richilar, islomdagi miros ishida, masalan, normalda o'g'illarga bir ulush berilgan bo'lsa, qizlarga yerim. Ya'ni hammasiga tang berilmaydi. Masalan, buni shu mirosni bir xil ayollar barobar emas, andoq, mandaq degandek gaplar bilan tanqid qilmoqchi bo'lish uchun. Mana qarab yiqinglar. Dunyoviy dangliq jamoat Rothschildningki faqat o'g'illariga berib, qizlarga hech qanday nimani tutqizmaydigan, korxonani boshqarishni tutqizmaydigan. Albatta, balki miros ayirish mumkin, u to'g'riliq bir aniq ma'lumot berilmabdi. Ammo bizda Uyg'ur xalq maqol tamsillarida shunday bir maqol tamsil bor-ku. Qo'yning ichilsa hech gap yo'q, echkining ichilsa voy to'y deydi. U haq nimani qilaversa hech nimasi yo'q,
Lekin bütün ko'zi bilan mushunda xalqi islom dunyosiga qarab turdi. Chu mushning nerda mushni topamanki, qandaroq bir gapni chiqarib kallasini ilishtiramenki deb. Qaraydigan bo'lsa qanday? Bular o'xshash. Masalan, agar undaq o'g'illarni azizlab, ayollarni xor ko'rdi, erlarni azizlab, ayollarni xor ko'rdi, unda bunda deb islomga tuhmat chaplamoqchi bo'lsa, oqisi qarab, o'zining tarixiga qarab baqsin. Shunaqmi? Dadisi Mayr Rothschild kelgusida o'zining ishlariga varislik qilgan o'g'illarining ismini Rothschild qo'yish orqali ularning jamiyatga bo'lgan bir turlik faxrlanish tuyg'usini barliq keltirgan. Qarindoshlar orasida o'zaro hissiyot suslishish yoki ojizlik ko'rilganda, bu nom ularning o'rtaq manfaatini ko'zlab, o'zaro munosabatni kuchaytiradigan mujassamlash kuchiga aylangan. Keyin cho'ng o'g'li Frankfurtda, ikkinchi o'g'li Vinada, uchinchi o'g'li Londonda, to'rtinchi o'g'li Naplisda, beshinchi o'g'li Parijda baza qurib, jamiyatni gullantirish uchun o'rtaq tirishgan. Hozirgi ahvoldan qaragandimi, London bilan Parijda Rothschildning avlodlari xeyli jonliq o'rinda turadi. Har qatim zo'r iqtisodiy kasatchilik kelib chiqqanda, Rothschild qarindoshlar dadisi ko'z yumish oldida aytgan so'zni esga olgan hamda bir niyat bir maqsadda zich ittifoqlashish orqali qiyinchilikni tang yengib, dunyoda ismi jismiga loyiq pul muomala magnatiga aylangan. Rothschild jamiyati 250 yillik taraqqiyot musofasida Churchill, De Gaulle qatorliq Yevropa rahbarlarini orqa saf ta'minoti bilan ta'minlab qolmasdan, balki yana Isroiliya davlatini qurishning dastlabki mezgillarida g'oyat zo'r xizmat ko'rsatgan. Hatta Yerusalimda qurgan cho'ng sud mahkamasini Isroiliyaga iyon qilgan. Buningdan boshqa, ba'zilar yana Rothschild jamiyatining o'zaro yordam berish jamiyatidek maxfiy tashkilotlarni qurgan deb rivoyat qilishadi. Bugungi davrda Rothschild jamiyati dunyo iqtisodida hal qilg'uch rol o'ynab kelmoqda. Mana Turkiyaning bir nimasi bor, ko'p qismli televiziya teatri Poytaxt Abdulhamid degan bu kinoni boshdan oxir ko'rdim, lekin mushuningdagi Yahudi bir yerda ko'rgancha men undaq televizor ko'rgidek aram yo'q. Hambek nima qilib ketmayman, lekin shuningda shu Rothschild jamiyatiga deyman. Agar aranglarda shu kinoni boshdan oxir ko'rgan bo'lsanglar, ko'rganlar bor bo'lsa, ayrim xonda menga to'g'ri uchurni yetkazib qo'ysanglar xush bo'laman. Shu Yahudi davlati, ya'ni Isroilning qurilishida Rothschild jamiyatininki to'pisi intayin cho'ng. Haqiqatan. Bolalikda berilgan iqtisodiy tarbiyaning umrlik ta'sir ko'rsatishi. Korxonaning oliy boshqaruvchilari yoki eglik tikluvchilar bolalikda berilgan iqtisod tarbiyasining odamga umrlik ta'sir ko'rsatganligini ta'kidlaydi. O'xshashlar boy oilada tug'ilgan bolaga berilgan iqtisodiy tarbiyasi o'xshash bo'lmasa, uning kelgusi o'xshash bo'lmaydi. Amerikadagi xayr-saxovat mablag'i orqali tijorat qilayotgan bolalarning tunji iqtisod tarbiyasi hammasining diqqatini tortgan. Chunki bu bolalar iqtisodiy koloni yetildirish jihatda muhim rolni joriy qildirgan. Yaqinqi yillardan buyon nurg'unlagan davlatlardagi ota-onalarmi Amerikadagi bolalar iqtisod tarbiyasini o'rab, farzandlariga iqtisod tarbiyasini baldur elib berishga ahamiyat berishga boshladi. Biz miyada bolalarning iqtisod tarbiyasi deganni taqdivishga qo'yib turib, cho'nglarning iqtisod tarbiyasi haqida so'z ocha olamdiq, yo'qmi uni o'ylashimiz kerak. Masalan, iqtisod huquqlari ichida negizlik ish huquqi bor. Sexiy, ya'ni mard, sexiy, badxaj, tejashjon, pixsiq. Kishilar, bizning cho'ng odamlarimizmi mardlik va sexiylik bilan badxajlikni farq qilolmaydi. Pixsiqlik bilan tejashjonlikni farq qilolmaydi. Bizning iqtisod huquqlarimizmi u darajada bir-biriga aralashib ketganchu. Yana bir narsa, agar topa olsanglar, shu Uyg'ur jurnal, Uyg'ur maqola ambarda bo'lishi mumkin. Şinjan Madaniyati jurnalining 2007 yoki 2008-yillik sonlarida e'lon qilingan deyman. Nurmuhammad Umar Uchqunning Angdan tanga yoki anga degan bir maqolasi bor. Mushu maqolada Uyg'urlarning iqtisod eng haqida to'xtalgan. Haqiqatan shu zamonlarda mening kallamda bir savol belgisi qo'yilgandi. Bizning xalq cho'chaklarimiz, latifalarimiz, adabiyotimizda baylar davomli eski, boshqalarning qinini sho'rg'ichi va yoki bo'lmasa, mushu ishlangan kinolar vatandagi bu butunlay mushu
neminanki bir tutaş planlap işlendiğin kinolar qoylaqa baylarni, pomshiklarni qattiq eski, qon sho'rg'uchi, zolim ko'zitib, ilaqi mundaq namrat, dehqonlarni nihoyat oq ko'ngil, bichora, izlagich qilib ko'rsatadigan adabiyotdami bu o'zining aksini topgan. Va shu xalq cho'chaklari olsun, masalan Nasriddin Apandi latifalarida boylar bek eski, xalqning haqqini yeydi, ammo namratlar nihoyat oq ko'ngil, ashundaq. Bizda bu xil adabiyot san'atning ta'siri natijasida boy bo'lish xuddi bir eski ishdek. Eee, Hatto ba'zilar deydi, "Ilaqi bu dunyoda qancha kechiq mol mulki bo'lganlar oxiratda pilsiratda oshni ko'tarolmay o'tolmaydi ekan" debchu. Bu yerda sizning mol mulkingizdan bakrak mol mulkingizga tutgan posiyeringiz. Hazrat Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhuning nurg'un mol mulklari bordi. Hazrat Usmon radhiyallohu anhu nihoyat dangliq savdogardi. Shu bir qitimliq g'azotda hammaylar o'zininki bal, masalan, shu meli bala, melini shundoq iyoni qiladi hamda to'plab. Shu vaqtda Hazrat Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu ba mol mulkining hammani berib o'tdi. Hazrat Umar radhiyallohu anhu men bu qitim shu Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhuni bir besib tushib ketmasam deb nihoyat jiqbadim deb kelsa, qarab baqsa Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu mol mulkining hammani berib o'tgan. Men bu sexiylikda, men bu fidokorlikda Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhuni besib o'tamaydikman deganchu. Bu hikoyatni balkim aramizda texmi to'g'ri biladiganlar bo'lishi mumkin. Xatoliklarım bo'lsa kechirim so'rayman. Demakchi o'g'limda bizningki iqtisodiy jihatda kuchli bo'lishimiz, haloldan tepib, topganlarimizni to'g'ri yerda ishlatishimiz bizni pilsirat ko'rigidan uchqandek o'tib ketishimizga sabab bo'la oladigan omillardan bo'la oladi. Biz qo'limizda berilgan bu ne'mat, mayli aql, mayli iqtisod, mayli bilim, hamma narsa bizga berilgan bir ne'mat. Mush jismimizdan tortib aqlimiz, ruhimiz, iqtisodimiz, moddiyatimizgacha. Buningdan qanday foydalanib buni texim yaxshi joriy qildirish yoki qildiranmaslik. Qo'limizda bir pichoq bo'lsa, buningda go'sht kesamdiq yoki qo'limizni kesamdiq va yoki berib birsiga tiqib o'tamdiq. Nimaga ishlatamiz? Oshning munosib ish qil. Shuni bizning iqtisodiy engimizni avval gapni chiqib yesam, cho'nglarda to'g'ri bo'lgan iqtisod engini yetildirish hammadan muhim bizda. Hozir ballan demay turayli, cho'nglarda to'g'ri bo'lgan iqtisod engi turg'izish bek muhim. Ba'zilar balkim bolalarga berilgan iqtisodiy tarbiyasi bek baldir bo'lib ketsa, bolalarning qalbida pul hammaga qodir deydigan ideya bixinishi mumkin deb qarashidi. Biroq amaliyot unda bo'lmaydi. Odam navoda mukammal iqtisod tarbiyasiga ega bo'lmasa, umrini tragediya ichida o'tkazishi muqarrar. Lekin bolalarga iqtisodiy tarbiyasi ilib borganda jazman pul tepish yo'llarini ta'kidlash hamda pulni qanday o'ringa ishlatish kerakligini bildirish zarur. Shunday qilganda baldir ilib berilgan iqtisod tarbiyasi orqali uning rolini joriy qildirg'ili, shu orqali bolalarning pulning quli bo'lib qolishining oldini olg'ili bo'ladi. Faqat dunyoda oldin qator turadiganlarla qatnasha oladigan million Amerika dollarlik yumloq shiraj yig'inining barpochisi Stephen Rothschild aslab mundaq deydi. Men balalik davrimda iqtisod tarbiyalash markazida barliq setish mahoratlarini o'rgandim. U yana o'zining kichkidan boshlab setishni hayotlik yo'li qilganligini qayd qiladi. U 13 yosh vaqtida Amerikadagi paydanmaydigan apparatning muz to'ng'itish uskunasini sotgan. Uning hayotidagi bu tunji qaytimliq setish ishi oxirida uni sug'urta kasbidagi setish chempioniga aylantirgan. Amaliyotda bolalar iqtisod tarbiyasini baldira boshlagandalar dal yahudiylarning ajdodlari bo'lib, ular kichkidan boshlabla amaliyotda bolalar iqtisod tarbiyasini baldir boshlaganlar dal yahudiylarning ajdodlari bo'lib, ular kichkidan boshlabla pul va moliya to'g'risidagi tarbiyaga ega bo'lgan. Necha ming yildan buyon yahudiylar Tavrat orqali bolalarga iqtisod tarbiyasi ilib borgan. Shunga butkul yahudiylar ichida pulni e'tiborsiz narsa o'rnida ko'radigan odamni asla topqili bo'lmaydi. Tavrat kishilarni pulning bebaho boylik ekanligi, puxta xizmat qilganlar har qanday odamning jannat kiralaydiganlik to'g'risida tarbiya berdi. Uningdan boshqa ular yana Tangri pulni maxsus tirishchan odamlar uchun tayyorlagan alohida sovg'a deb qaraydi. Adam hamon o'lib ketadi, ammo pul menga o'lmaydi degan jumla dal Tavratdan kelgan. Buningdan kichkidan boshlabla pul haqidagi ijobiy tarbiyani qabul qilgan yahudiylarning boy zardor yoki Amerika qatorliq dunyodagi pul muomilining jon tomiri bo'lgan korxonchilarga aylanishining hech qanday hayron qolarlik yerining yo'qligini ko'rilishga bo'ladi. Yahudiylarning o'zgacha farzand tarbiyasidagi usullarining biri yahudiylar jazman o'zaro yordam berish.
Dastlabki chog'larda Rothschild jamiyatining bunchalik g'oyat zo'r mablag'ni tez suratda to'play olishi yahudiylarning yordamidan bo'lgan. Bugungi jamiyatda bu xil o'zaro yordam berish ro'yi Yahudiy jamiyatiga mos kelib qolmasdan butun dunyoga shubhasiz mos keladi. Ha, bu yer yana bir narsani meniki degim kelyotidi. 2009-yildagi Urumchi 5-iyul voqeasidan keyin Uyg'urlarda ajoyib bir go'zal uyg'onish bo'ldi. Har qanday bir narsaning ikki tarafi bo'ldi-ku. Nayt ichimizdan mangu o'chmaydigan bu qonliq tarix bizga yana bir go'zal bir narsani elib keldi, ya'ni uyg'onish. Biz faqat Uyg'urning Uyg'urga asqatadiganligini his qildik. Bir-birimizningki xaplashib qolsaqmi, elaqadek u bu bo'lib ko'ngilsizlik bo'lsa-mi, yana qon qayrinlash ekanligimizni his qildik. Uyg'urni qo'llaydigan bir yer keldi. Bütün müş milli markalar, Uyg'urlarninki o'ziga xos bo'lgan nurg'un markalar barliq keldi. Chasopullar bo'lsin, ajoyib go'zal bir xoslashish. Uyg'urlar o'zi qila olsin, Uyg'urning bo'lsin deydigan umumiy ong tez surat shakllandi. Bu vaqtlarda masalan, shu ma'rif o'rinlaridan tortib, masalan, Chasopun, faqat unutib qolmayman, Al-Xosmiti bir markaniki. Şu bir gip çıktı, vay bu Uyg'urning chasopolları şu işləsilə başını kipak qılıbdı ekan dedi-chu. Degan bir gap bo'ldi. Buni Zulfiqar Barat o'zbaş anglab, nima dedi desanglar, kipak qılıbdı deganda hech qasanglar ammasanglar, Uyg'urning korxonasi qanday gullandi. Uningdan keyin andan ular texim iqtisodi bo'lgan vaqtda kipak qilmaydigan, texim no'ch bo'lgan chasopollar andan maydon kelmamdi deganchu. Men Uyg'urning markasini ishlataman deb. Bu narsani nurg'un yerda ko'ra olaydik. Ma Uyg'urniki ekan alayli deydik. Ma Uyg'urniki ekan kirayli deydik. Ma Uyg'urniki ekan qo'llayli deydik-chu. Bu narsa intayin muhimdi. Balki eng nochisi bo'lmasligi mumkin. Hatto pek yaxshi emas, nacharroq bo'lib qolishi mumkin. Ammo o'zimizni o'zimiz qo'llasak, qo'l qo'lni yuvsa, qo'pab qo'l yuzini yuvibdi degan gap bor-ku, shunga o'xshash. Bizda ham shu narsani o'zaro qat'iy tashviq qilib qanot yaydirish kerak. Uyg'urlarning bir-birini qo'llash, o'zaro yordam berish ro'yini. Rothschild jamiyati boshqa pulga ahamiyat beradigan yahudiylarga o'xshash davr bilan ta'minlash bilan dang chiqargan. Bir savdogarga nisbatan aytganda, agar mablag' serishga to'g'ri kelsa, jazman yuqori manfaat qaytadigan sohalarni tanlash kerak. Ammo yaqinda Rothschild jamiyati mablag' solgan sohani an'anaviy bankirlik kasb qilib ketgan. Buningdan qaraganda bu tushunish qiyin bo'lgan tanlashda qilsimi, ammo ularning o'zgacha ko'rsatish iqtidorini haqiqiy namoyon qilib berdi. Bugungi kunda bank qarz mablag' berish orqali foyda o'simiga erishadigan an'anaviy kasb bo'lmay qoldi. Chunki tuvan o'sim orqali bankni foydaga erishtirish qiyin to'xtaydi. Shuning uchun yaqinqi yillarda moda bo'layotgan fond banklarning asosli kasbiga aylandi. Chunki fond foydaga mablag' serish orqali qisqa muddat yuqori unum yaratqili bo'ladi. Yahudilar jamiyatidagi kishilarning qallasida faqat pul bilan mavjudlik maqsadiga yetkazib bo'ldi deydigan ong umumyuzlik mavjud. Ular pulni eng qimmatli narsa o'rnini ko'rib qolmasdan, balki yana raqni ikkiga parchalash orqali foyda olish, buningdan erishgan foydaga yana cho'ngroq setilish, ular raqni yana ko'p parchalab setishdan iborat savdo san'at orqali boylikqa ega bo'ladi. Rothschild jamiyati savdo magnatiga aylanish davomida yahudiylarning pulga tutgan bu xil real engi muhim o'rinda turdi. Chunki Yahudilarga nisbatan aytganda, pul bo'lsa namratlikdan qutuldiradigan birdan-bir qo'ral. Mushu xil ta'sirga uchragan Rothschild jamiyati Yahudiylarning o'zgacha savdo san'atini amaliyotdan o'tkazib muvaffaqiyat qozongan. Buningdan boshqa, Rothschild jamiyatining muvaffaqiyat qozonishidagi asosli omil bo'lsa, jamiyat inoqligi orqali ishga oshgan. Rothschild jamiyati qarindoshlar o'rtasidagi inoqlik va uyushni avlod-mavlod ta'kidlab kelgan. Bugun mu 5 o'qiya savqi Hilham Rothschild jamiyati tarafidan jamiyat mulkidimi bebaho o'rinda turib kelmoqda. Buning qarta Rothschild jamiyatining tarixini yozgan Derek Versin mundaq deydi. Ularga nisbatan o'rtaq gavda degan nom inoqlikdimi bekrak muvofiq bo'lishi mumkin. Garchi boy bo'lsa-mu, jamiyatning manfaatini qo'g'dash uchun Rothschild jamiyatining a'zolari azaldan davron sanmay untinsiz ishlash istiliga odatlangan. Derek Versin ishxonasida Rothschild jamiyatidagi o'ttir yoshlik dodi bilan o'g'lining qilishgan gapini o'z quloqi bilan anglagan hamda qilishgan gaplarning hammasini asarlar ichiga singdirgan. Tuanda dadasining o'g'li qilgan so'zidan uzun beramiz. Bilank mushu hafta uyimiz kelmoqchi. Men bir ish bilan sirtga chiqaman. Balkim seshanba menishim mumkin. Sen menga vakolatan uni kutib olgin. Kechlik tomoqni yeb bo'lgandan keyin onangga amra bo'lib teatrxonaga borgan bo'lamdi.
Nima? Undaqda seninkini amaldan qoldirib o'tamdiman. Shundaq. Sening uyda qilishingni umid qilaman. Bu ish albatta intayin muhim. Sening uningga telefon qilib, mening uni uyda saqlaydiganligimni aytib qo'yishingni umid qilaman. Rahmat sana, o'g'lim, sen mening faxrim. Ko'ngillik o'tishingga tilakdoshman. Buningdan ularning naqadar inoq o'tadigan oila ekanligini ko'rilishga bo'ladi. Mashhur jamoat bo'lish sifati bilan avlod-mavlod urug'doshlikdan iborat bu xil asos tartibga tava bo'lish yoki bo'lmaslik eng tuvan talab emasmi? Bu qarmoq oddiyda qismi, ammo odatdagi farzand tarbiyasi orqali yetkili bo'ladigan nishon emas. Umuman olganda, Rothschild milliard pul topgan boy zardor ham uni avlod-mavlod davomlashtirib kelgan. Uning harakatlantirish kuchi dal qarindoshlar orasidagi ittifoqlik va inoqlikdan kelgan. Mushu yerda shuna bir narsani qaytib qo'yish kerak. Odatda o'g'illar, ya'ni bir jamoatda masalan 5 o'g'il bo'lsa, 5 o'g'ilning ittifoqligi bu 5 o'g'ilning ilkidikli ish bo'lmaydi. Balki bu o'g'illarning tanlagan loyiqlari, xotini, bu xotinining shu oilaga va shu jamoatga moslashishi, qarindoshlar orasidagi inoqlik va ittifoqlikqa ahamiyat berishi intayin muhim. Agar ayol kishi bu xil narsalarni qilmaydigan va yoki siroqni ko'rolmaydigan, bu 5 o'qiya qonuniyatini bolalar, o'g'illar tushungan bilan bu o'g'illarning ayollari tushunmaydigan bo'lib qolsa, yana qanday bo'ladi? Yana bu maqsadga yetkil bo'lmaydi. Shuningga men o'ylayman, yahudiylarningki mushu oila qurish jihatida cho'qim qattiq mezonlar bo'lishi mumkin. Masalan, bizningki jutlar kichik chog'lar masalan hamma shu mening bilishimda hamda bizningki Qashqarning 5 kiram degan yerda 5 kiramning sirtidan qizolmaydigan, sirti qizolmaydigan bir ishlar bor-chu. Kichik chog'larimizda hamda u hozir undaq ishlar balki bek bo'lmasligi mumkin. Masalan, otish mashinasi. Sirtqi qiz bermaydi, sirtdan qizolmaydi. Endi bu yaxshimi yomonmi bilmayman. Lekin Yahudiylardan cho'qim boshqa millat yoki boshqa dinlardan qiz elish yoki tegish ishlariga nisbatan mencha qattiq belgilim bo'lishi mumkin. Bu jihatda izdan boqmadim bilmayman, ammo bu jamoatlarningki, buni diqqat qilsak, birsi to'y qiladigan va kelinga men yaxshi ko'rib qolgandim, kuyab qolgandim, pah, so'ygi ulug'dir deydigan nemisi yo'q. Unda mundaqni ko'rib jurkidi pildab qas keyindan undaq ko'ngliga qilib to'g'ri yurib uning bilan to'y qilib, andikin to'ygin bo'lmasa ajrashib o'tirdigan bo'lsa, bu yerda bir jamiyatdan jamiyatga davomlashadigan bir bog' o'rnamaydi. So'ygi, muhabbat albatta intayin muhim, ammo buningki davomlashishi va shu oila jamiyatga xayrli bir narsaga aylanish uchun bu xil muhabbatning nurg'un kapolatlari bo'lishi kerak, nurg'un shart-sharoitlar hozirlanishi kerak-chu. Mencha Rothschild jamoatining bu darajadagi ittifoq bo'lib 250 yilga yaqin u qadar cho'ng dunyoviy boyliqni avlod-avlod davom qilib vayron bo'lmay turishida mushu bolalarning ittifoq o'tishi bilan bir vaqtda oila qurishi va oladigan ayoliga qo'yadigan o'lchammi mencha yuqori bo'lishi mumkin. Pul tepish parasiti orqali haqiqiy millionerga aylang'ili bo'lmaydi. Amaliyotda pul tepish parasiti bilan jamoat orasidagi inoqlik orqali haqiqiy millioner bo'lish orzusini ishga oshirish mushkul bir ish. Bu xil usul orqali to'plagan boylik 1-2 avlod davomlashishi mumkin. Ammo Rothschild jamoatiga o'xshash 8 avlod davomlashtirishni o'ylaganlarda boshqalar uqtirmaydigan sir bo'lishi kerak. Rothschild jamoatining boshqalarga bildirmaydigan siri pul tepishlik epchil chora emas, lekin iyona qilish va xayr-saxovat ishlarini korxona boshqarish bilan tang elib berish kerak. O'zining qo'shinlariga qilcha ish og'ritmay, ularni besish va ezish orqali boylik to'plagan jamoatlar muqarrar inqilob yoki urushning sinoqlariga bardoshlik berolmaydi. Mundaq jamoatlarning kechmishi ko'pincha hollarda bekli ichinishlik bo'ladi. Rothschilddan mushu qoidani bilgachga zardorlik orzusini ishga oshira olgan hamda keyingi 200 yildami boy savdogarlar qatorida boshdan oxir tura olgan. Rothschild jamoat pul topgandan keyin jamiyatga javob qaytarishni unutib qolmagan. Bu jamoat uzundan beri Angliya, Fransiya, Shveysariya qatorliq davlatlarda ommaviy davolash aslasi, ommaviy turalg'u, Darultam qatorliq o'ttir tuvan qatlamlarning farovonligini ko'zlaydigan xayr-saxovat ishlarini kuchab qilgan. Bo'libmi, Fransiyadagi Rothschild jamoati xayr-saxovat ishlariga qizg'in qatnashgan bo'lib, jamiyatdagi nomrod kishilar to'pining
davolanışıga alayda ko'ngil bo'lib, aloqador fondi jamiyatlarga g'oyat zo'r mablag' iyon qilgan. Uningdan boshqa, ular yana ommaviy turalg'i qurilish ishlariga zo'r to'p qo'shgan bo'lib, 20 asrning boshlaridan boshlab emgak kuchi to'plashib o'ltiraqlashgan joylarga ilg'or aslalik yataqlarni selib bergan. Lekin Rossiyalik jamiyatining mushuninga o'xshaydigan xayr-saxovat ishlari jamiyatda davron silinmagan. Chunki ular azaldan o'ng qo'l berganni so'l qo'lga bildirmaslik degan tevizsiz jahondarchilik prinsipiga amal qilgan. Nima degan bizninkiga o'xshaydi ha bu, ha? Bizdami o'ng qo'l berganni so'l qo'l uqmasin deymiz-ku. Ammo hamda hozirgi xayr-saxovat, hozirgi yordam ishlari butun jahonga bildirib bo'ladi endi. Alloh hammamizga eng to'g'risini nasib qilsin. Buningdan boshqa anglashimizcha Rossiyalik jamiyati madaniyat, san'at sohasini qo'llashi hargizmi Midis jamiyatidan tuvan emas. Bo'libmi Rossiyalikning Parijdagi tarmoq shirkatini boshqarayotgan 5-o'g'li James Rossiyalik va uning avlodlari Parijdagi madaniyat san'atkorlarini butun kuch bilan qo'llab dang chiqargan. Ayni yillari Chopin va Balzac qatorliq san'atkorlar Rossiyalik jamiyati bilan cho'nqur do'stlik o'rnatgan bo'lib, Rossiyalik jamiyati ularni mo'l moddiy buyumlar bilan ta'min etib, ularni izchil ijodiyat bilan shug'ullantirgan. Chopin James Rossiyalikning 4 farzandining ichidagi cho'ng qiziga pianino o'rgatgan. Hamda uningga 2 muzika o'qigan. Chunki Rossiyalik jamiyati yordam bergachkila Chopin Parijda o'z ijodiyati bilan izchil shug'ullana olgan. Buningdan boshqa Balzacmi minnatdorligini bildirgan bo'lib, o'zi yozgan 2 parcha asarni Rossiyalik er-xotinga bag'ishlagan. San'at buyumlarini saqlash jihatlarida Rossiyalik jamiyati Midis jamiyatidan olqib, mashhur jamiyatlar ichida dang chiqargan. Buning hammasi Rossiyalik jamiyatining otasi Mayr Rossiyalikning dastlabki qiziqishi va yaxshi ko'rishidan bo'lgan. Hozirmi Yevropaning har qaysi joylariga tarqalgan 190 Rossiyalik jamiyati sarayining ko'p qismini yerlik hukumatlarga e'lon qilgan. Oliy qurilish uslubi Rossiyalik jamiyatining belgisi sifatida dunyodagi sayohatchilarning yoqtirishiga erishmoqda. Çin bütküsü kelmaydigan tirishchanlik darajasi Rossiyalik jamiyatini muvaffaqiyatga erishtirgan muhim sir. Bu jamiyatning farzandlari maktabda eng munavvar natijalarni qo'lga keltirish uchun jon tikib tirishgan. Chunki Rossiyalik jamiyatiga nisbatan aytganda, farzandlarining boshqa jamiyat farzandlarining orqasida qolishi nomus qildigan ish edi. Yahudiylar jamiyat, xalqaro, pul muomala, yig'ib saqlash va uzumchilik maydonlarining ismida cheksizlar jamiyatining bir xil sehriy namoyon bo'lib turdi. Masalan, faqat Rossiyalik belgisi choplangan qizlaroqlarning bahsi bir qancha franik o'rlaydi ekan. Buningda asosli sabab bo'lsa, uzoq yillardan buyon o'ziga taalluq qo'rg'onni mustahkam qilib qurib chiqqanligidan bo'lgan. Salut Rossiyalik Londondagi Rossiyalik jamiyatining bevosita qandosh avlodi. U muxbirlarning ziyoratini qabul qilganda, jamiyatida ayollar jamiyat korxonasini boshqarishga qatnashsa bo'lmaydi degan yemirilmas belgilama sababidan muzikantlik yo'lini tanlagan. Tarixda varislik, podshohlik tuzumidan boshqa 8 avlod davomlashgan jamiyat kam uchraydi. Rossiyalik jamiyati shundoq bo'lib qolmasdan, balki yana ixtisos egalarini tarbiyalab chiqib, jamiyatning shuhratini namoyon qilib kelmoqda. Buningdagi sir dal ularning o'zgacha farzand tarbiyasi bo'lishi mumkin. Shubhisizki, faqat Rossiyalik jamiyatining farzand tarbiyasidagi prinsip o'zgarmasa, undaqda bu jamiyat podshohligining qissasi mangu davomlashqusi. Bu mashhur jamiyatlardan nimani o'rganamiz? 4. Kishilik munosabatning puldan muhimligiga iborat qoidani bilish. Yahudi bo'lmish Rossiyalik jamiyatining dunyodagi mashhur jamiyat bo'la olishini Yahudiylarning pulga bo'lgan ixlosmandligidan ayrilib qarag'ili bo'lmaydi. Ammo buningdagi muhim sabab shuki, ular milliard pulga erishish uchun asosiy iqtidorni jafoliq chiniqtirgan. Pulga sinishtirganda ular kishilik munosabat o'rnatishga bakrak ahamiyat bergan. Ular faqat boylarning ishonchisini qo'lga keltirib, ular bilan yaxshi bo'lgan kishilik munosabat o'rnatgandilar, boylarga shuncha yaqinlashib, eng oxirgi nishonni ishga oshirishni bilgan. Tavratda pulning orqasidan qo'g'lash uchun puldan tez yugurish kerak degan so'z bor bo'lib, Rossiyalik jamiyati shu so'zning ma'nosini haqiqiy tushungan. Garchi ular pulga intilsa-mu, ammo ular pulni qarg'ulash qo'g'lashmay, puldor boylar bilan yaxshi bo'lgan kishilik munosabatni o'rnatishga ahamiyat bergan. Pul muomala sohasida inovat kam bo'lmaydigan muhim omil. Faqat o'zaro ishonch bo'lganda, ondan g'oyat zo'r savdo fursatiga erishgili bo'ladi. Rossiyalik jamiyatining tarbiya yadrosi dal kishilik munosabat davomida o'zaro ishonadigan kishilarni to'plash, bo'libmi boylar yoki oqso'nglar bilan mukammal kishilik munosabat o'rnatish. Ular ashunda qilgandilar, ilm berim ishlarida oson bitish bilan qolmasdan, balki yana uningdan foydali uchurlarga erishgil bo'ladi deb qaraydi. Uningdan boshqa, Rossiyalik jamiyati farzandlarining kallasida azaldan molni setib bo'lish
cho'ng xizmat ko'rsatganlik degan ideaviy andizi paydo bo'lmaydi. Chunki bolalar kichikdan boshlab dadasining do'konlarida savdogar bo'lishlik asosiy prinsip, ya'ni xaridorlarda e'tiborga erishdim deydigan tuyg'u paydo qilishlik tijorat yo'nalishini tabiiyla o'rganib oladi. Ruschilik jamiyati inovatga e'tibor bergandan boshqa o'xshashli uchurning qimmatiga e'tibor beradi. Bugünkidek uchur davrida uchurning muhimligini hamma odam biladi. Bir qadam oldin erishilgan uchur g'oyat zo'r qimmat yaratadi. 250 yil ilgari Ruschilik jamiyati uchurning muhimligini bilib yetgan hamda uchur orqali milliard boylikqa erishgan. Moliya boshqarish tajribasimi mashhur jamiyatlarning farzand tarbiyasi kam bo'lib bo'lmaydigan bir muhim halqa. Mashhur jamiyatlarning avlodlarga nisbatan iqtisod yoki pul tepishdagi durust yo'lni bilmaslik ijtimoiy rahbarga aylanolmayli qolmasdan, balki yana nazar doirasining tor bo'lishi sababidan baxtsizlikka qarab yuzlandi. Men ma'lum bir gazetdan farzand tarbiyasiga munosabatlik tuvandagi qurlarni o'qigan edim. Balaga kichik vaqtidan boshlabla u yaxshi ko'radigan barliq narsalarni setib olish, oliy maktab kirganda oliy mashina elib berish bilan birga yana chet elda o'qitish, to'y qilganda bo'lsa hashamatlik uy elib berish, to'ydan keyin chet elda sayohat qilish uchun pul yordam qilish, ammo navbatdagi 100 yoshlik davrdan iborat yashanganda kutinish masalasiga yuzlanganimizda toza xotirjam bo'la olmagan ota-onalar bolasiga deydi. Yaşanganda kutinish uchun tayyorlik qilmasak bo'lmaydi. Shunga endi san iqtisodiy jihatdan yordam berolmaymiz. O'g'il va kelin ota-onalarning gapini anglagandan keyin kayf uchib, eshikni jaldaqlatib chiqib ketadi. Mushu bo'lakni ko'rgandan keyin ko'pchilik cho'qim ko'p hasratlandi deb o'ylayman. Amaliyotda ota-onalar farzandlarini tarbiyalashda jazman bir ishni, ya'ni qandoq ixtisos egalari jamiyatning hurmatiga erisha oladi deganni oydinlashtirilishi kerak. Shuning uchun farzandlar oila mulki ko'p boy bo'lgandan ko'ra jamiyatda hurmat topgan boy bo'lganga yetmaydi. Mayli jamiyat yoki oilada bo'lsin, rahbarlarning roli intayin muhim. Shirkatning oliy tadbir belgilaguchining boshqarish iqtidori korxonaning taqdiri va xizmatchilarning turmushiga bevosita ta'sir ko'rsatganiga o'xshash. Ota-onaning tarbiyasimi bolalarning kelgusiga bevosita ta'sir ko'rsatadi. Yaqinqi yillardan buyon qimmat qarshida tadrijiy o'zgarish bo'lib, nurg'un kishilar pulni hayotning eng oliy nishoni qilgan. Ammo bu kishilarning boylik tutgan bir xil xato qarshidir. Ko'zga ancha chiliqmaydigan jazonixo'r savdogar oilasidan kelib chiqqan Ruschilik jamiyatining dunyodagi banklar, aksiya, sug'urta va pul muomala sohasidagi magnat bo'la olishining asosli sabab farzandlarga iqtisod tarbiyasini to'liq elib borganligidir. Bu iqtisod tarbiyasining yadrosini tuvandagi 3 nuqtaga yig'inchoqlashga bo'ladi. Pulga bo'lgan kuchlik ixlosmandlik, boylikni saqlab qolish uchun jamiyat a'zolari o'zaro inoq o'tish hamda yaxshi bo'lgan kishilik munosabat o'rnatish va uchur egallash. Bir jihatdan Ruschilik jamiyati pulga bekla amroq, hammada pulni ko'zlaydi. Ammo ular farzandlarining pulning quliga aylanib qolmaslik to'g'risida har vaqt ogohlantirib turadi. Ular pul tepish bilan bir vaqtda jamiyatga qaytarishni hargiz unutib qolmaydi. Anglashlarga qaraganda navbatda Ruschilik jamiyatining Yevropadagi saroylari 200 dan oshadi ekan. Ammo ularning o'ziga taba saroy ko'p emas ekan. Chunki ko'p qismini yerlik hukumatlarga iyon qilayotgan bo'lib, sayohatchilar ekskursiya qilgan manzar nuqtasiga aylangan. Farzand tarbiyasida qarg'ulash pulni qo'g'lashmaslik jihatda nurg'un boylarning usulini o'rganishga arziydi. Anglashlarga qaraganda Fransiyadagi oliy aroqchilik korxonasini boshqarayotgan Edmond Adolf Baroni yosh vaqtida dadasiga agar Janna shahriga joylashgan saroyni aroq do'koniga o'zgartira olsam yaxshi bo'ladi degan ekan. Dadasi uning bu so'zini olgandan keyin ancha o'ylanmayla Janna shahrini taqdim qilgan. Dadasining bu xil harakati dal o'g'lining ziyoda yo'g'nab ketgan nafsiga bergan ogohlantirish ekan. Suyimlik azizlar, Ruschilik jamiyatini o'qib tugatdik. Boylarningki boyliqini to'g'ri shaklda halol yo'ldan tepishi va halol yo'lga ishlatishi bu boylarni uzoqlarga yetkazadi. Balkim ba'zilari balları orqali yetar buning nomichi. Ba'zilari o'zining berayotgan sadaqa jariyalari bilan qabrda yotsimi, savoblari yetib menga. Va yana ba'zilari qoldirgan nomlari bilan kishilar tarafidan davomli aslanib menish mumkin. Ammo bizning hozirgi shu maslamizga nisbatan aramizda nihoyat cho'ng boylar bor. Bu boylar nurg'un yaxshi ishlarni qilyotadi, Alloh rozi bo'lsin, texam barakatin bersin. Ammo qiladigan muhim ishlar qatorida ixtisos egalarini nuqtaliq tarbiyalash bo'lish kerak. Nuqtaliq tarbiyalash bo'lish kerak. Ya'ni nihoyat iqtidori bor, obdan bolalardan masalan o'zining qanchalik boyligi bor, shuning asosan 5-10 bolani o'zi shu bolalar yaxshi ko'radigan sohada eng shu zirvasi, ya'ni cho'qqisi qadar
o'qitib o kishini mushu yashayotgan mayli nerede yashagan bo'lsin, Amerikadami yoki nerede bo'lsa, shu yerga yuqori qatlamda xizmat qila oladigan shu yerga ekilish kerak. Masalan deylik, bizning hozir mushu chet elda 100 boy bor deylik. Xiyol qilaylik, bu 100 boyning har biri 20 dan balani mushundoq tutib o'zining balasi qilib turib o'qitdi. Necha bo'ldi? Toplam 2000. 2000 Uyg'urning dunyoning har qaysi joylaridagi cho'ng shaharlardagi cho'ng ishlarning beshida turganini xiyol qilaylik. Taxminan 15-20 yil yoki 5-10 yildan keyin ajoyib qaltis natija bu. Haqiqatan qaltis natija. Shuning uchun albatta xuddi tanqanning 3 butiga o'xshaydi deymiz. Iqtisod, ma'rif, madaniyat, ya'ni bu yerdagi pul. Albatta siyosiy, harbiy deganlar bu abak yo'g'on taraflar, bu davlat, uning buningcha biz o'zimizning ilkida bo'ladigan va hozir navbatda qila oladigan ishlar ichida iqtisod, ma'naviy jihatdagi o'zimizni kuchlantirish, andin ma'rif tarbiyalash, bu narsalar intayin muhim. Bizningki bugungi kitob o'qishimiz mushada oxirlashdi. Hammalarga ko'pdan ko'p rahmat. Alloh manfaatli qilsin. Xayr xo'sh.